Hammaga salom, ребята. Bema'ni kontentlarni olmaymiz. Oxiri Instagramga kirarkan odam qo'rqib qolgan, bir yana bittasi chiqib boradi, qolarmi deb qo'rqadi odam. Bir kishi bor ekan, Pitr kelibdi, bir qiz andijonlik ekan, farg'onalik ekan, namanganlik ekan. O'zbekiston 12 ta viloyati bo'lsa, o'sha yerdan ekan. Piterga kelibdi, aylanibdi, туда qilibdi, сюда qilibdi. Бля. Настолько, блядь, тупизм da bu. Shunchalik ham bo'ladimi? Tema qilinglar. Agar hech sizlarni fantaziyalaringiz biror narsani olishga yetmasa, Ahad Qayumga bir og'iz telefon qilasizlar, chiroyli ssenariy yozib beradi. Mana u kun Piterga kelgan blogerlar ham Amerikaga ketaman, u qilaman, bu qilaman deb полный piar. Mashinani urdim, pachaq qildim, туда qildim, сюда. Весь yolg'on. Ishonmanglar hech kimga. Ishonmagin do'stingga, somon tiqar po'stingga deydi. Dak dak. Sog' bo'lasizlar. Кстати, buni yapon shoiri Sil Qaysin Difalafluqin Abror.